Assalomu alaykum. Men O'zbekiston Milliy universiteti Ijtimoiy fanlar fakulteti Etika va estetika kafedrasi katta o'qituvchisi To'layev Avazbek. Ushbu qisqa video ma'ruzamizda bugun falsafa fanining bilish nazariyasi, gnoseologiya haqida fikr yuritamiz. Demak, mavzuyimiz bilish nazariyasi, gnoseologiya va ushbu mavzu doirasida biz quyidagi asosiy jihatlarga e'tibor qaratamiz. Bilish nazariyasining mohiyati va predmeti, bilishning obyekti va subyekti, bilishga oid qarashlar va 4-chi masala eng asosiy masalalardan biri bu bilish shakllari va darajalari. Dastavval gnoseologiya atamasiga ta'rif berib o'tsak. Gnoseologiya bu sof falsafiy kategoriya bo'lib, uning nomi yunoncha gnosis bilim, ilm, logos ta'limot, ya'ni shu so'zlardan kelib chiqib, bilim haqidagi ta'limot, bilish haqidagi nazariya degan ma'noni anglatadi. Xo'sh, bilishning o'zi nima? Degan savol bilish nazariyasida, gnoseologiyada muhim savollardan biri hisoblanadi. Darhaqiqat inson o'zining bevosita borligini, mavjudligini, uni qurshab turgan dunyo bilan doimiy aloqada amalga oshiradi. Sababi bu dunyoda moslashish uchun, yashashi uchun insonning aql idroki va hissiyotlari to'laligicha shu dunyoni bilishga, o'rganishga qaratilgan. Demak, bilishning asl mohiyati bu har qanaqa narsa va hodisaning chuqur tomonlarini, qirralarini, mohiyatini ochib, haqiqatni anglab olishdan iboratdir. Shu nuqtai nazardan biz quyidagi fikrni bildirishimiz mumkin. Demak, bilish insonga xos bo'lgan ma'naviy ehtiyoj, hayotiy zaruriyatdir. Nega zaruriyat, nega ehtiyoj? Sababi inson o'zini qurshab turgan atrof-muhit to'g'risida, olam haqida bilim va tasavvurga ega bo'lmas ekan, u biror bir faoliyat bilan yoki faoliyatning biror bir turi bilan muvaffaqiyatli shug'ullana olmaydi. Demak, bilish insonning tabiat, jamiyat va o'zi to'g'risida bilimlar hosil qilishga qaratilgan aqliy, ma'naviy faoliyat turidir. Gnoseologiya ta'limot sifatida esa quyidagilarni o'rganadi va tadqiq etadi. Birinchisi, bilish faoliyatining prinsiplari, qonuniyatlari, shakllari, darajalari va bosqichlarini. Va ana shu qonuniyatlar va prinsiplarga asoslanib, haqiqiy bilimga erishishni ta'minlaydigan talab va mezonlarni o'rganadi. Va uchinchi masala bu o'sha bilish jarayonining oddiy kundalik darajasini ham, umumiy ilmiy shakl va metodlarni ham tadqiq etadi. Bilish jarayoni va bilish jarayonining unsurlari. Bu obyekt va subyekt masalasi. Bilish jarayoni ikkita unsurni taqozo etadi: obyekt va subyektni. Ana shu obyekt va subyektsiz bilish jarayoni va bilish faoliyati mavjud bo'la olmaydi. Biz tasavvur qila olmaymiz obyekt va subyektsiz biror bir bilish jarayonini. Subyekt kim? Subyekt bu o'sha bilish imkoniyatiga ega bo'lgan shaxs, individ yoki ijtimoiy guruh yoki jamiyat ham bo'lishi mumkin. Mashhur filosof Rene Descartning aytishicha, bilish jarayonining sohibi, egasidir. Obyekt. Obyekt o'sha subyekt faoliyatining yo'naltirilgan narsa va hodisadir. Ya'ni obyekt turli mohiyatga ega bo'lishi mumkin. Obyekt bizni o'rab turgan umuman barcha narsa va hodisalar, butun borliq. Va u konkret va mafhum, ijtimoiy tabiiy va kerak bo'lsa moddiy ma'naviy mohiyatga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha mayda zarrachalardan tortib, to ulkan galaktikagacha bo'lgan borliqni qamrab oladi. Endi bilish jarayoni to'laligicha ratsional, to'laligicha aqlga bo'ysunuvchi jarayon emas, u tirik kishilar tomonidan amalga oshirilar ekan, demak, o'sha tirik kishilarning emotsional, ya'ni o'sha subyektning emotsional ruhiy holatlariga bog'liq. Bu xohish, bu iroda, bu niyat, istak, kerak bo'lsa sog'liq va vaqt. Mana shu holatlar mos bo'lsagina subyekt ushbu jarayonni keltirib chiqarish mumkin. Obyektni o'rgangan holda. Obyekt ham o'z o'rniga ega, obyekt ham ta'sir kuchiga ega. Ya'ni o'zining qaysidir bir jihati bilan, tomoni bilan, qirrasi bilan, u shakl bo'ladimi, mazmun bo'ladimi, mohiyati bilan subyektni nazariga tushsagina, subyektni o'ziga qarata olsagina, subyektni diqqatini o'ziga tortsagina obyekt o'rganish obyektiga aylanishi mumkin. Demak, bilish jarayonida biri ikkinchisiz mavjud bo'la olmaydi. Ya'ni subyekt obyektsiz, obyekt subyektsiz mavjud emas. Va bu jarayon faqatgina subyekt va faqatgina obyektga bog'liq degan fikr noto'g'ri. Demak, subyektni ham elementlariga, o'sha holatlariga bog'liq va obyekt ham o'z navbatida ta'sir kuchiga ega. Keyingi masalamiz bu dunyoni bilish mumkinmi degan savol mavjud bu falsafada va aytish kerakki, falsafa olamida shu
savol atrofida 3 ta asosiy oqim mavjud, ta'limotlar mavjud. Bu gnostitizm, agnostitizm va skeptitizm. Gnostitizm bilishning hozirgi holati va kelajagiga optimistik ruhda qarashadi va shu nuqtai nazardan ularni optimistlar ham deb atashadi. Ular fikricha olam o'rganiladi va odam bilish uchun cheksiz imkoniyatlarga egadir. Ya'ni ular mana shu bilishni doim qo'llab-quvvatlab kelishadi. Agnostlar esa o'z-o'zidan so'zdan kelib chiqib, ular buni rad etishadi va to'laligicha bu dunyoni bilib bo'lmaydi degan fikrni bildirishadi. Skeptiklar esa bu shubhalanuvchilar deyishadi. Skeptitsizm vakillari bu dunyoni bilish mumkindir, ammo olingan bilimlar haqiqiyligiga, ishonchliligiga, haqqoniyligiga shubha ostida qaraydilar. Va mana shu dan kelib chiqib, bu savolga o'zlarining qarashlari va javoblari orqali faylasuflar falsafa odamda mana shu 3 ta oqimni tashkil etishadi. Bilish shakllari. Dastlabki shakllardan biri bu hissiy bilish, keyingisi ratsional bilish va eng oliy darajasi bu intuitiv bilishdir. Hissiy bilish va uning shakllari. Hissiy bilish bu dunyo bilan jonli mushohadani, jonli munosabatni ifodalaydi. Va hissiy bilishning eng dastlabki ko'rinishi bu sezgi. Sezgi subyektga, ya'ni bizga o'rganiladigan obyekt haqida ayrim tomonlarini, ayrim qirralarini bilishga imkon beradi. Uni to'laligicha chuqur mohiyatini va yaxlit holda bilishimizga imkon yaratmaydi. Sababi sezgilarimiz tabiiy cheklangan. Ya'ni biz ma'lumki bizda o'sha 5 ta sezgi a'zoyimiz bor. Bu hid bilish, tan bilish, ko'rish, eshitish va tana orqali, mushaklar orqali, teri orqali sezishdir. Masalan, insonning ko'zi o'sha elektromagnit to'lqinlarining ultra binafsha, infraqizil to'lqinlarini oddiy ko'z bilan idrok eta olmaydi. Yoki masalan, inson qulog'i o'sha tebranish chastotalari 16 000 dan 20 000 gacha gertz bo'lgan tovush tebranishlarini idrok qilishi mumkin. Undan yuqori va undan past tovushlarni qabul qila olmaydi. Va hokazo bu tan bilan va bu hid bilan hid sezmay qolishimiz ham mumkin. Bu sezgilarimizni mana shu tabiiy cheklanganligi. Va bizni o'sha sezgi quvvatimizni kuchaytiruvchi va kengaytiruvchi sun'iy asbob-uskunalar borki, biz o'sha o'rganilayotgan obyektni qolgan jihatlarini idrok qila olmagan jihatlarimizni ham idrok qilishimiz mumkin va o'rganishimiz imkoniyatiga egamiz. Ya'ni bu mikroskop bo'lishi mumkin, turli asbob-uskunalar, turli priborlar, sun'iy priborlar, teleskop, mikroskop va hokazo. Bu o'sha demak priborlar orqali mana shu hissiy bilish quvvatimizni biz kuchaytirishimiz mumkin yoki kengaytirishimiz mumkin. Yoki shunday aksincha preparatlar borki, bizni o'sha hissiy bilishimiz, ya'ni sezgilarimizni to'laligicha o'chirib qo'yishi mumkin. Bu endi tibbiyotda yaxshi bilasizlar mavjud, o'sha jarrohlik paytida o'sha bemorga ma'lum bir preparatlar asosida hissiy bilishini cheklab qo'yishi mumkin. Demak, keyingi hissiy bilishning keyingi shakli bu idrok. Idrok bu sezgi emas. Idrok bu sezgilar majmui, ya'ni kombinatsiyasidir. Va idrok qilish orqali biz ongimizda yaxlit bitta narsani aks ettirishimiz mumkin. Mana shu sezgi a'zolarimiz orqali olingan ma'lumotlarni umumlashtirib, biz yaxlit yagona bitta narsa sifatida ongimizda aks ettirishi mumkin. Demak, sezgi bu idrok sali yo'l sifatida ham olib qaraladi. Masalan, deylik, mana bu olma. Buni ushlab turib, biz dumaloq shaklida deymiz. Ko'rib turib, yashil rangda deymiz. Hidlab turib, xushbo'y deymiz. Tishlab turib, achchiq yoki nodon deymiz. Va mana shularni kombinatsiyasida biz ongimizda yaxlit bitta olma obrazi sifatida o'zimizni ongimizda aks ettiramiz. Tasavvur. Tasavvur bu sezgidan ham, idrokdan ham sifat jihatdan farq qiladi. Endi u subyekt va obyekt o'rtasidagi o'zaro ta'sir emas. Ya'ni tasavvur bir necha xususiyatga ega. Birinchisi, bu biz biror bir obyektni o'rgangan bo'lsak va idrok qilgan bo'lsak, ana shu obrazlarni xotirlab biz ko'z oldimizga keltirishimiz mumkin. Ikkinchi xususiyat tasavvurning xususiyati bu biz hech qachon biror bir obyektni o'rganmagan bo'lsak, u bilan uchrashmagan bo'lsak, munosabatga kirishmagan bo'lsak va idrok qilmagan bo'lsak, biroq o'zgalarning, boshqalarning aytishlariga va tasvirlanishlariga qarab
biz tasavvur qilish imkoniyatiga egamiz. Va tasavvur demak o'sha ilgari biror bir idrok qilingan narsalarga asoslanib ongimizda biz manzarani tiklay olish imkoniyatiga egamiz. Va eng asosiy yana bir xususiyatlardan biriki tasavvur o'sha oldin ilgari idrok qilingan obrazlarga asoslanib kelajak manzarasini ham o'z ko'z oldimizga keltirishimiz mumkin. Ratsional bilish. Hissiy bilish orqali idrok qila olmagan va bilib olmagan narsalarimizni biz ratsional, ya'ni aqliy bilish orqali bilib olishimiz mumkin. Va ratsional bilishning dastlabki ko'rinishi bu tushuncha. Tushuncha bu o'sha tajribaning, o'rganishning ma'lumotlarini umumlashtirish natijasidir. Ya'ni bu o'rganishning yakunidir. Biz bir nechta tushunchalarni boshqa bir tushunchalarni ostiga qo'yishimiz mumkin. Ya'ni torroq tushunchani kengroq tushuncha ostiga qo'yishimiz mumkin. Masalan, o'sha olma, meva, mushuk, hayvon va hokazo. Va tushunchalardan kelib chiqib, biz xulosa shakllantirishimiz mumkin. Agar o'sha tushunchalarni qo'llay olsak, qo'llay bilishni bilsak, biz tushunchalarni birlashtirib, bir nechta tushunchalardan hukm shakllantirishimiz mumkin. Hukmdan kelib chiqib, biz axliy xulosa chiqarishimiz mumkin. Demak, hukm bu tafakkurning shunday shakliki, o'sha tushunchalarning aloqasini, munosabatlarini ifodalaydi. Va gnostik nuqtai nazardan hukm biror bir narsani tasdiqlash yoki inkor qilish orqali voqelikni aks ettirish shaklidir. Masalan, universitet professor o'qituvchilari masofaviy ta'limni tashkil etishga mas'uldirlar. Bu yerda ko'rib turibsiz, universitet masofaviy ta'lim professor o'qituvchilar tushunchalardan kelib chiqib, biz hukm chiqardik. Ikkinchi hukmni ham chiqarishimiz mumkin. Demak, birinchisi universitet professor o'qituvchilari masofaviy ta'limni tashkil etishga mas'uldirlar. Avazbek universitet o'qituvchisi. Ikkita hukmdan xulosa chiqarishimiz kerak. Demak, Avazbek masofaviy ta'limni tashkil etishda mas'ul. Bu xulosa. Intuitiv bilish eng oliy bilishdir. Intuitiv bilish bu qalban g'oyibani bilishdir. U hissiy bilish va ratsional bilishni inkor etmagan holda aksincha ularni to'ldiradi va kerak bo'lsa ularga tayanadi. Asosan uzoq vaqt mobaynida biror narsaga erisha olmagan bo'lsak, biror narsani bila olmagan bo'lsak, to'satdan mana shu hissiy bilish va aqliy bilishga asoslanib ko'z oldimizda bir yorishish, insight mavjud bo'ladi va shu yorishish bu intuitiv bilishni ifodalaydi. Va intuitiv bilish o'z navbatda tasavvur bilan bog'liq. Sababi o'sha tasavvur obrazlarga asoslanib biz intuitiv nisbatni berishimiz mumkin. Xulosa. Xulosa bilish bu ijoddir. Qanday ijod? Bu o'sha yangi ilgari noma'lum bo'lgan narsani yaratishga yo'nalgan ijoddir. Va ijodning bosh mezoni olingan natijalarning yangiligi va ijtimoiy ahamiyatga ega ekanligi. Kerak bo'lsa bilish katta aqliy jismoniy harakatdir va ba'zan jasorat va hatto jonbozlikni talab etadi. Demak, insonning bilishi doim rivojlanib boruvchi faol jarayondir. Asosiy masalalarimiz shulardan iborat edi. E'tiborlaring uchun katta rahmat.